Mana bu videoni bitta ko'ring. Sizni ham xuddi shunday ukangiz bormi yoki yo'qmi? Bir mayizni 10ga emas, 1000ga bo'ladigan onam bo'lganda. Ha, bir dona Snickers qandi bor-u, shokolad. O'sha narsani bir uyga olib kelsak, shunday to'rga bo'lardi, to'rtta farzandga bir xil bo'lardi. Haligini hozirgacha esimdan chiqarmayman, hech kimdan kam qilishmagan uydagilar, masalan, dadam bilan, masalan, bitta narsani ichgimiz kelyapti yo yegimiz kelyapti desa, bir коробка qilib olib kelib qo'yardi, hayron qolardim. Maza qilib to'yib to'yib yerdik. Onamlar ham tashqaridan bir ishdan qaytayotganda o'sha narsani ham bir Snickersda, nima deydi, bir to'rtta olsa bo'ladida, to'rtta o'g'ilga arzimagan pul. Bir oqibatni yanada yaqinlashtirmoqchi bo'lganmi, bilmadim, bir dona shokoladni shu to'rga bo'lib berardi. Ukam haligi oilada o'zi eng kichkinasi, bir erkatoy bo'ladida, keyin ochopatam bo'ladiyu, bitta narsani sal ortiqcha yeyish kerak boshqa. Lekin mani ukam, kenjamiz unaqa bo'lmaganda, haligi to'rtta Snickersni, masalan, to'rga shunday bo'lib bersa, kichkina bo'lmasin, bo'lib bersa, o'zinikini shunday olardida, "Men aka, siz yeng", derdida. Haligi narsa hozirgacha esimdan chiqmaydi. "Jon uka, sanga dunyoda olib berayin nimani."